Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sizlar bilan Ma'mur Orziqulov. Bugungi videomiz juda zo'r video bo'ladi. Ko'pincha siz eshitgan bo'lsangiz, ko'p Rossiyada yashayotgan ruslar aytadi, masalan, biletni shunaqa, masalan, bugungi videomiz avio biletlar haqida bo'ladi. Avio biletda ko'pincha o'zimizdikilar adashadi, keyin ko'p qimmatlar ham olib qolishi mumkin. Siz hech qayerga chiqmasdan, ko'pincha ruslardan eshitasiz yoki videolardan ko'rasiz. AUSL yoki boshqa narsa deb eshitadi, bir xillar bilishi mumkin. Ko'pincha o'zimizdikilar bilmaydi. O'zimizda odamlar Qozog'iston, Qirg'iziston masalan bilishi mumkin. Balki ular ham ko'p bilmasligi mumkin yoki Tojikiston, balki O'zbekiston. Agar bilmayotgan odamlar uchun agar siz zakaz qilib bilgan bo'lsangiz ham, zakaz qilmagan bo'lsangiz yoki bilmagan, umuman bilmasangiz, uyingizda o'zidan turib, xohlagan joyingizdan turib telefondan siz bilet olishingiz mumkin. Playmarketga kirasiz, Avio Sales yozasiz. Apple Store'gami yoki Playmarketdami bu? Ko'pincha eshitgan bo'lsangiz, bular shundan rossiyaliklar ham ko'pincha shundan zakaz qiladi-yu. Shundan zakaz qilib turib, ko'p shu yerda o'zidan zakaz qilib turib, shu yerdan o'z bilet keladi. Bilet shu yerda elektron pochtaga bilet jo'natiladi va o'sha bilet orqali xohlagan joyga ketasiz. Xohlagan agar boshqa joy davlat ketaman desangiz, shu yerda o'zidan otellarni ham zakaz qilsangiz bo'ladi. Xohlagan davlatingizga, ko'p davlatlarga otellarni ham, mehmonxonalarni ham zakaz qilsangiz bo'ladi. Otel bor, masalan, profilga kirasiz, profilga masalan elektron pochta yoki telefon nomerlaringiz bo'lsa telefon nomer, ona pasport dokumentga kirib turib, dokumentlar iloji bo'lsa dokument davlat qilsangiz ham bo'ladi. Erkak, ayol yoki qayerdan, masalan, pasportingizni danlarini kirgizsangiz bo'ladi. Xo'sh. Agar siz umuman birinchi marta kiritgan bo'lsangiz, agar danlarni kirgizmoqchi bo'lmasangiz, keyinchalik kirgizsangiz ham bo'ladi. Buni ko'pincha masalan bilet zakaz qilgan paytda, masalan, Sankt-Peterburg, masalan, Moskva, ko'pincha Moskvaga masalan odam o'zimizdikilar masalan Moskvaga ko'p bo'lishi mumkin, masalan, biz Moskva deb yozamiz. Moskva. Moskva dama deydi va Sheremetova. Nima deydi? Dabamedova deydimi? Tabrikolga chiqqanda. Xo'sh. Mana bu Moskva degan bosamiz. Moskva bosamiz. Xohlagan mana buradan Toshkent, masalan, Qirg'iziston, Qozog'iston. Keyin mana shu yerdan hozir e'tibor bersangiz, keyin nima qilamiz? Boshida birinchi marta turgan joyga, birinchi siz turgan mamlakatingiz, xohlasangiz O'zbekistonga turgan bo'lsangiz, O'zbekistonni bosishingiz mumkin. Turkiyaga bo'lsangiz, Turkiyani bosishingiz. Qayerga siz turgan bo'lsangiz, birinchi boshida o'shada siz bosishingiz mumkin. Men masalan, sizga ko'rsatish uchun Moskvani bosaman. Keyin mana bu ikkinchisi xohlagan borayotgan joyingizni bosing. Masalan, Samarqand, Qozog'iston, Qirg'iziston. Qaysi qayerga aeroport bor? Masalan, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Jizzax, Qirg'izistonga qayerga avto samolyot qo'nadi, Qozog'istonga qayerga samolyot qo'nadi, Tojikistonga qayerga samolyot qo'nadi, hammasini o'shada o'zingizdan bosib turib qidirsangiz bo'ladi. Masalan, Toshkent, ko'pincha Toshkentga ham uchadi o'zimiznikilar. Keyin bilan ekonom filtrlar bor, mana bu nastroykasi bor, data bor, masalan, vaqtni tanlaysiz. Ko'pincha e'tibor bering, sizga maslahat, men yaxshi maslahat va foydali videolar qo'yaman. Masalan, 10-chisi, mana ko'rib turibsiz, 5000 so'm. 5000 rublga bilet olasiz. Xo'sh. Pastga tushamiz. Hozir fevral. Qaraymiz. Obratno ko'rsatyapti. Obratno o'zimizga kerak emas. O'chiramiz. Xo'sh. 10-chi bo'lib qoldi. Hozir zibor qilamiz. O'chirib tashladik. Zibroz qilsangiz ham bo'ladi. Men prost ko'rsatish uchun 9 bosib yubordim. Xo'sh, fevral. Bugun 9-fevral. Mana 5400 ga, 5500 ga samolyotga bilet bor. Hech qachon masalan avio ularga borib yoki sarson bo'lib yotish nima qiyin emas bu. Shundaki o'zingiz xohlagan vaqtga yoki o'zingiz xohlagan masalan rejimga, masalan, qaraysiz, qaysi vaqtga, masalan, sizga, masalan, martga hammasi 7300, 7000. Bu faqat men hozir aytayotganim, birinchi, hozir biz siz ko'rayotgan senalar,
Mana bu yashil, yashil bilan ko'rsatib turganlar, bu arzon mana ko'rganingizda, arzonroq. Agar menda seri svet bo'lsa, seri 31-chiga birinchisini qara e'tibor bersangiz, bu mallami, malla yoki seri svet deydi, o'sha ana shu svetga turadi. Agar siz arzonroq bo'lsa, ko'pincha yashil svetda bo'ladi. Mana ko'rganingizda, martga hammasi yashil. Hammasi 7.5 7300 so'mdan. Xohlagan masalan, agar sizga 31-chi kerak bo'lsa, yoki 31-chi kerak bo'lsa, 30-chiga olishingiz mumkin. Masalan, yo 1-chiga olishingiz mumkin. Iloji bo'lsa sakratib o'tsangiz, masalan, mana shu hozir ko'rganingizda, mana 20 masalan, aprelga mana 23 dan 30-chigacha ko'tarilib ketadi, ha? Siz mana 22-ga oling. Yoki bo'lmasa bu narigi oyga qarab ko'ring. 5 kun, 10 kun masalan farq qilmaydi. 5 kun, 10 kun yurganingizning nima foydasi bor? Yoki 5 kun, 10 kun oldaroq ketganingizning nima farqi bor? Shunga qarab olsangiz ham bo'ladi. Shunga shu ham sizga yaxshi maslahat. Mana 22-chiga olsangiz 7300 ga olasiz. Agar 23-chiga yoki 700-chiga olsangiz 11000 yoki 10000 qanchaga 2-3000 qimmatiga olasiz. Xo'sh, yana bir hozir emas, biz fevralga bo'lsak fevralga 5617-chi yil. Hech qanday menga pulingiz yoki boshqa narsangiz kerak emas. Men sizga o'zbeklarimiz, qozoq, qirg'iz, Tojikiston musofirga yurganlarimiz, odamlarga hammasiga musofirga yurganga emas, Toshkentga ham ishlashi, O'zbekistonga ham ishlashi mumkin, Turkiyaga ham ishlashi mumkin. Xohlagan joyga ishlayversa kerak. Bu programma hamma joyga ishlayveradi, menimcha. Uncha bu nima emas, bu qadar Rossiyaga emas. Menimcha hamma joyga ishlayveradi. Bu onlayn orqali bilet olganingiz uchun bu fanimcha farqi yo'q, hamma joyga ishlayveradi. Hozir mana shu yerdan turib men Turkiyaga ham bilet olishim mumkin yoki chet elda xohlagan davlatga men bilet olishimiz mumkin. Ko'p sekretlarni hozir men sizga ochib ko'rsataman. Siz bilmaysiz shu narsani, ko'p kishi bilmaydi. Sizga men savob bo'lsin yoki sizga shu ko'p pul yo'qotmang. Masalan 5 minglik borib 10000 18 ming 20 mingga borib bilet olib kelmang deymanda. 5000 10000 bilsa ham sizni 100 so'm bilsa ham sizni ko'chaning tagiga qolsa menga o'shani o'zi yetib ortadi. Men hech qanday sizni pulingiz kerak emas. Ko'p narsani odamlar yoshiradi yoki agar bir bilimi bo'lsa bir narsani ko'rsatmoqchi bo'lsa mana shunaqa masalan shunaqa agar siz bilmoqchi bo'lsangiz meni kursimga o'ting, pul to'lang. Bunday men sizga hamma narsani bepulga yordam uchun hamma narsani, hamma ma'lumotlarni, sekretlarni aytib o'taman. Ish takliflarini, chet eldan ish takliflarini, ish saytlarini qo'yib boraman. Yoki bundan keyingi videolar YouTube'dan qanday, YouTube internetdan qanday pul ishlashligi haqida ham ko'pincha maslahat berishim mumkin. Keyinchalik video kurslar masalan bo'ladi. Video montaj qanday qilish kerak? Kompyuterda qanday programma qilamiz yoki YouTube'ni qanday noldan ochishimiz kerak? Hammasini qo'yib boraman. Keyingi videolarga ko'rib boraverasiz. Xo'sh. Endi videomizdan chetlashmaymiz. Bu masalan fevral masalan mana shu ko'rganingizda yashildan yashillarimiz aytib o'tganimdek arzon narx. Masalan 17-chiga qo'yamiz. Yana bir narsaga e'tibor bering. Obratno deyapti. Siz obratnoga kelmoqchi bo'lmasangiz, obratga kelamansangiz, ko'rib turganingizdek sal qimmatroq. Chunki o'zingizdan bilasiz, sal qimmatroq sotadi biletni. Obratdagi 21 ming so'mga masalan yoki bo'lmasa 4-martga qilib qo'yaylik, chi qanday bo'lar ekan, hozir ko'ramiz buni. Выбирать. 17 dan 4-mart. Qani bosamiz. Bosib berib, misol sizga hozir ko'rsatish uchun tuda obratno bosdim. Mana ko'rib qarang. Aeroport. Aeroflot 21961, 25802 ikkita bilet chiqdi. Показать всё. 29000 O'zbekiston havo yo'llari. Xo'sh, ha, bu masalan ko'rib turganingizdek bu ikkita bilet. 17-chiga 11 o'nga uchadi fevralga 4-martga 18-30-ga qaytib kelasiz.
buradan uçup gelesiz. Bu iki de biletin narxı, e'tibor etgan bilet bo'lsangiz. İki de biletin narxı 29 bin, 25 bin, 21 bin. Aeroflot kalsanız 21 bin, 22 bin rubl. İlk borup geliş, Özbekistan'a, Özbekistan hava yollarına kımmat roq, 30 bin, 29 yarım bin iken. Hoş, bunu ne kılalımız? O zaman nazat kılalımız yani. Hoş, nazat kına kılalımız o zaman. Ben çıkacağım, köpünce körme geldim, ayrı abratını biletti. Hoş, Moskva, diyor ki, Sankt Peterburg. Oğla geldin sen kısayız. Mesela ben buradan, Turcia, İstanbul, İstanbul'u bozağımız. Kent, Kadan, Toshkent. Oğla geldin sen koysanız böyle. Hoş, data bremen. Görgen bir sen, İstanbul'dan, o zaman İstanbul'dan, tasarruf alayım, İstanbul'a geldim. İstanbul'dan, mesela 15. ga 14 bin rubl. 22. ga 13 bin rubl. Ben, yana bir neyse ayet ötüleyim. Yaşlı bilen köşetken türüptü. Seri, yaş, bunu seri bilen köşetken kımat rok. İkalasiyam, ikalasiyam op karasak. İkalasiyam talasak, koklaganınızı talasayınız. Arzorun talasayınız. Kımatın talasayınız. Bu, hazır bagajdan taşkarı bölgen summa. Siz agar siz bagaj, hozir bagajga shuncha bagaj qilsam, hozir 50 ming yoki 20 ming to'layman desangiz, adashasiz. Bagajga 1,5 ming so'm yoki 1200 so'm pul qo'shiladi. Undan tashqari men o'zim oldim, olganman bilet. 13 mingga, 14 mingga ko'rib turibsizmi? 15 mingga yoki 15 ming yoki 14,5 mingga tushishi mumkin. Xo'sh. Bu az Türkiye, bu nakin ama 7300 sum diyor. 7300 sum yok, 7300 sum böyle biletiniz 8000, 9000 gibi düşer. 9000 siz bagaj bilen 23 kiloluk bagaj bilen 8 kilo kolizge rüçnoy bilen bemal ol kelişiniz, borçiniz mümkün. Hoş, mana bu az biz Türkiye'ye göre etkilemişsiniz, sadece kımbat rak, böyle şey mümkün. Türkiye, mana 13000 sum ya bilet olasız, 23 kilo borasız, Toshkent ya, tuda apratma, vibrat, vibrat ne nada? Xo'sh. Xo'sh, tuda obratni, obratdani qanday yo'q yo'q qilishimiz kerak. O'zi nastroykasi bor, obratni, obratnani o'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Sakkiz o'z havo yo'llari 13 ming mana O'zbekiston havo yo'llari 13 ming. Istanbul, Toshkent. Nechinchi chizlar deb qo'ydik? 13800 qancha? Xo'sh, Maybadan 21:40 ga bordi vibrat. Bu vaqtni ham tanlasangiz bo'lar ekan. Podromni. Ruchnoy klad. 17-6 funtta do 72 funtgacha bitta mesta bagajda Turkiyadan kelmaganim uchun uncha tushunmayman. Menimcha bagajga ham qo'shilgan turibdi, yashil turibdi. Demak, menimcha bagaj agar qo'shilmagan bo'lsa, Istanbulda agar bo'lgan bilan Istanbulga bo'lsa yoki Turkiyaga o'tib bo'lgan odamlar tushunadi, qanday bo'lishini. Mana bu yerda qizil mana bu bagaj qizil bo'lib turish kerak. Значит, bu yerdan hozir bagaj ham qo'shilgan turibdi. Mana shu o'zi biletni mana yerdan ko'paytirib bossangiz, kema shunday приходить, покупка chiqadi. Mana shunday ancha biletni mana shunday turishga sizga mana isming, familiyangiz siz mana shunday boshiga ko'p turganingizda mana shunday sizga elektron pochta keladi. Keyin katta qog'ozda sizni o'tirayotgan joyingiz, nomeringiz, familiya otingiz, majburan pasportingizni danlarni terasiz. Shu danlar sizga masalan 13 ming qancha to'laysiz. Xo'sh, nima qilaman? Familiyangiz, ismingiz ikkinchisi. Agar tushunmasangiz ruschani, masalan, birinchi familiyangiz, ikkinchi ismingiz, data rojdeniya, tug'ilgan kuningiz, qachon tug'ilgan, qachon qaysi oyga tug'ilgansiz, qaysi chisloga, qaysi yilga tug'ilgansiz yozasiz.
grajdanstva, xohlagan grajdanstva, qaysi fuqarolik bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, mana boshqa fuqarolar ham bor. Bosasiz, o'zingiz fuqaroligingizni tanlaysiz. O'zbekiston, masalan, O'zbekiston, Turkiya bo'lsa, Turkiya bo'lsa Turkiya, Rossiya bo'lsa Rossiya, Urugvay, Filippina, yoki bu ko'pincha bunga to'xtalib o'tmaymiz. Bu o'zingizni fuqaroligingizni tanlaysiz. Qaysi davlatda fuqaroz bo'lsa, Tojikistonda bo'lib qolsangiz bo'ladi. Xo'sh, Turkiyadan Tojikistonga kelsangiz ham bo'ladi, masalan, xohlagan joydan. Masalan, erkak, ayol kishi, erkak kishi muzsoy, ayol kishi jenskoy bo'lsa-da. Kart, mana bu yerdan tip dokumenta, если имеется. Qanaqadir dokument so'rayapti, если имеется deyapti, tip dokument dokument qanaqadir boshqa dokumentingiz bo'lsa, o'sha menimcha o'shani terasiz. Mana pasport seriya nomeringizni pastki pasport seriya nomeringizni terasiz. Действительный до qaysi срокка tugashini yozib qoldirasiz. Xo'sh. Keyin mana bu yerdan telefon nomeringizni yozasiz, mana bu yerdan elektron pochta. Keyin yana bir marta qaytarib, yana elektron pochtangizni yozasiz. Agar sal tez gapirgan bo'lsam, videoni qaytadan ko'rishingiz mumkin yoki o'tkazib ko'rishingiz mumkin. Familiya, imyo, rojdeniya, grajdanstvo, pol, erkak, ayolligingiz haqida, keyin pasport seriya nomeri, srogi qachon tugaydi, o'shani yozasiz. Qachon muddat tugashini, telefon nomeringiz, elektron pochtangiz bo'ldi. Mana ko'rib turganingizdek, mana holimiz zakaz qilganimiz yo'q. Mana yashil aytib turganimda, yashil yonib turdi, bu degani bagaj qo'shilgan do'kandim. Haqiqatan mana ruchnoy uklad 8 kg Turkiyaga ko'proq ekan. Bagaj mesta 35 kilogacha Turkiyadan mumkin ekan. Xo'sh, balki mana bundan grajdanstvoni uzatib ko'ramiz. Yana O'zbekiston qilib ko'raylikchi. Xo'sh, O'zbekiston qilib ko'ramiz. Qani O'zbekiston. O'zbekiston qilib ko'ray, O'zbekistonga kechirasiz. Xo'sh, O'zbekistonga ham 35 kilogramm ekan. Itoga oplata 13800. Ko'rib turganingizdek, hech qanday mana Turkiyaning samolyotiga Rossiyanikiga qo'shilishi mumkin. Agar 7300 ga bilet olsangiz, 9000 ga siz bemalol bagaj bilan o'zini ham ko'rsataman. Xo'sh, 13875 rublga tushdi mana ko'rganingizdek. Ya saglasini bosasiz. Да, у меня есть виза, ёки, меня не виза не нужен. Меня ага сиз виза керак бўлмаса. Бу бошқа давлат фуқаролари учун, сиз Ўзбекистонга кетаётганингиз учун сизга бунақа виза бунақа ўзимизга керак эмас. Чунки Туркиядан сиз Ўзбекистонга қайтаясиз, ёки Ўзбекистон Туркияга бўлсангиз ҳам ўзимизга виза керак бўлмайди. Шунинг учун меня не нужен виза деб босасиз. Ким айбадан бронировать деди. Бронировать деб боссангиз Braniyuretni bossangiz, siz mana shu yerdan biletga keyin hozir mana shu yerda men to'ldirmaganim uchun bosganingizdan keyin to'lovini qilasiz. Kartangiz nomi, kartangizdan pul to'laysiz. Tamom. Sizga elektron pochtaga PDF deydimi? PDF formatda dokument keladi. Shu dokumentni ochib turib telefoningizga saqlantirib qo'ysangiz bo'ladi. Kompyuterdan pechat qo'ysangiz, xohlagan narsa qilib olsangiz bo'ladi. Men telefonga saqlantirib qo'yganman. Ko'p kishi masalan, aeroportga ishlatganlardan ham so'radim, borib biletga masalan, telefon NU 272 nomeri, masalan, bilet nomeri, joyingiz nomeri. Xo'sh. O'chiramiz. Zavrishit. Nazat. Xo'sh. Nima demoqchi edim? O'z bunaki aeroportga ishlatgan yoki kassir yoki kassaga savdo qilayotgan bilet sotayotganlardan so'radim. Buni hech qanday masalan qog'oz qilib chiqarish shartmi dedim, yo'q dedi. Uni farqi yo'q. Aeroportga ishlatgan odamdan so'radim, yo'q, uni shuna borasan dedi. Telefoningni o'zini shuna ko'rsatsang bo'ldi dedi. O'sha telefon elektronni bitni ko'rsatasiz, ko'rsatasiz. Bo'ldi, o'shanga qarab sizga xohlagan nomeringizni yoki ko'pincha o'z biletni aeroportga bilsangiz, ko'pincha bilet umuman so'ramaydi. Sizga biletingizning ahamiyati yo'q. Iloji bo'lsa mana shu
kelasiz bana ki yük beretken joyga yerden sizge mesela biletinizi görürsünüz mümkün benim abi uşadan siz elektron vid elektron telefoningizden mi bunu kurstazız bu sizge prosta nom isim familyeniz yok ki hammasını no joyingiz qaysi joyga ligizni ko'rib oladi o'sha joyga sizga qog'ozini yopishtirib o'tkazib yuboradi siz bemalol sumkangizni olib kirib ketaverasiz borib keyin mana kiritgan joyga faqat pasportingizni balki bilet berasiz telefoningizdagi biletni ko'rsatib bemalol kirib ketaverasiz xo'sh endi Rossiyaga yana ko'pincha Rossiyaga o'zimiznikilar Rossiyaga bo'lgani uchun Rossiyaga bo'lsamiz Moskva Toshkent Mayvadan chisloni zibros qilamiz. Xo'sh. E'tibor bersangiz, men sizga juda ko'p yaxshi ma'lumotlar beraman va juda ko'p masalan foydali video ozmasiga ko'rsataman. Hozir yana boshqa agar boshqa joydagi biletlarni ko'rsangiz, siz hayratda qolasiz. Masalan, siz hozir O'zbekistonga borib, Turkiyaga borib, Turkiyadan yana boshqa davlatga bemalol zo'r bo'lsa 20 ming yoki bir oyligingiz puliga 2 ta 3 ta davlatga bir borsangiz bo'ladi. Agar ana ularni hisoblamasak, yeb ichish yoki mehmonxona yoki agar bir tonishingiz bo'lsa, bemalol borsangiz agar O'zbekistonga borasiz, O'zbekistonga uyingiz bor. Turkiyaga borsangiz, Turkiyaga biron tonishingiz bo'lsa, bemalol tonishingizga qolib turib, balki 1-2 kun turaman deb turib yoki biron tonishingiz orqali yoki biron arzon borib, arzonroq biron kvartira O'zbeklarning guruhasini yoki O'zbeklarning birontasini topib turib, arzon bir pul bersangiz, 1-2 3 kun bilet Turkiyani aylanishingiz mumkin. Keyin yana Turkiyadan o'zim sizni ko'rsataman. Mana bu yerdan hozir fevralga 26-fevralga bossak, vibratni bosamiz. 26-fevralga masalan bitta ekonom. Ekonomga turibdi. Ko'rsangiz, xohlasangiz biznes o'zingiz xohlagan klassni tanlashingiz mumkin. Biznes klass qimmatroq bo'ladi. Bu ekonom klassi masalan 5600 so'm, mana 5600 ga bilet chiqdi. Siz tekshirib ko'rasiz. Agar promoy uchayotgan bo'lsa, yaxshi. Bagaj va bilet есть charterni rest. Va bilet есть charterni rest. Bu charterni rest ekan bu. Xo'sh. Podrobni bossak, mana bagaj ko'rsatib ko'rib turganingizda bagaj bilan ketsangiz ham bo'ladi. Xo'sh. Ha buni zakaz qilib bo'lmaydi ekan, menimcha kupitni bosib ko'rishimiz mumkin. Balki xabardan mana bu yerdan kupitni bosib ko'ramiz, qani ko'ramiz. Nebo Travel 5600 ga bilet, ruchnoy baklad 7 kg, bagaj 30 kg. Ko'rganingizda 30 kg-gacha yana 7 kg qo'lingizga olib ketishingiz mumkin. Mana bu yerdan elektron pochta telefon nomeringizni yozasiz. Familiya, imya, erkak, ayol kishiligingizni tanlab, data rojdeniyangizni, tug'ilgan kuningizni tanlaysiz, grajdanstvo, qaysi davlatni fuqaroligini tanlaysiz, zagranic pasport bo'lsa zagranic pasport, prostoy pasport bo'lsa prostoy, inostranniy pasport bo'lsa inostranniy pasport, RF deyapti, RF bu Rossiyasi grajdanskiy, masalan, inostranniy pasport bo'lsangiz, nomer dokumenti, masalan, seriya nomeringizni tikritasiz. Vakit sırak değiştiriyor, sırak duvarını tıkıştırıyor. Böyle siz uydumluğunda psik izmeniyeniye oğla sengiz maybadan agar talat künce ama bana bu nomerlani yok ki bana bu strahovka yok ki bilet kaytarış yok ki başka bana bu başka özgarış hakta malumotla oluş sms orkali mesela pullik bana şulanı bana tallamadım da şunca ki strahovka masalan ishdan tanlamadimu prosta masalan zabronirovat ya saglasini bosib turib zabronirovat qilishingiz mumkin через оплата через QR код оплата через SPB банковская карта bemalol bunday zarani man sizga ko'pincha aytish o'tishim shart emas agar tushunmasangiz oldingizga bironta yoki sherigingiz yoki
tushunayotgan odamga aytsangiz, Rossiyaga yoki Turkiyagami, любой xohlagan joyga chetga yurgan davlatlar, yurgan odamlar ko'pincha hammasi tushunadi. Nima qanday bank nima qilish kerak, qana to'lov qilish kerak, hammasini to'liq tushunadi. Ko'rganingizda 5600 ga men sizga bilet ko'rsatyapman. Xohlasangiz 5800 ga bilet bor mana. 5800 ikkita bilet chiqadi, bez bagaj mana. Agar dabavit ko'rganingizda men shuni aytmoqchi edim, mana dabavit bagaj 5300 ga chiqadi, mana yerdan qo'shib qo'yasiz mana. 8400 bo'ldi. O'chirsangiz 5800. Mana ko'rganingizdek, plus 2600 sim bagajga. 2600 uchun shuni bosasiz, 8500 sim bilet, kupit bilet bosasiz. Mana kupit bilet. Bunakida Mega Travel. Xo'sh. Mana shunday chiqadi, Ultra. UTR, Vukot Test UTR. Moskva, Vnukovo, Terminal A, 26 fevral. Tashkent, Yuzhniy Terminal 2-chi. 8000 один пассажир, 8500 сум билет нархи. Хўш, окей. Маза эконом, мана типа маълумотлар бор. Эконом класс, премиум, прямой, ҳеч қандай анаси йўқ, пасадкаси йўқ. 3 соат учасиз. Ручной клад, ручной колизга ручной 5 кг. Размерларни қўйиб қўйди, ўзингизга кўпинча размерга қарамайди. Багаж 10 кг. Хўш, бунга бу самолётга сал e'tibor berganingizda salgina bagajni kamroq olay ekan, 15 kilo bo'lar ekan sizga. Agar siz to'g'ri kelmasa, mana bu yerdan ko'rganingizdek minimum bagaj plus deyapti. Bir bagaj 20 kilogrammgacha. Mana shu yerdan yana boshqa bagajni tanlasangiz ham bo'ladi. 12000 qancha tushar ekan. Xo'sh, bu sal qimmatroq tushadi. Bunakidek 10000 ga yoki 5 o'sha banaki 8000 ga olaman desangiz, mana bu bagajni 10 kilo qilib qo'ysangiz, mana bagaj 20 kilo, 10 kilo bo'ldi, 30 kilo bo'ldi. Bagaj bilasiz, hozir hamma qimmatroq. Chunki 8000 ga ko'rganimizda 8.5 15 kilo bilan bemalol 8.5 ga ketasiz. Xo'sh. Nima? Men hozir men boshqa samolyotda ko'rsatganim uchun shunday bo'ldi. Siz mana bu bagajni o'chirib qo'yamiz, nazorat qilamiz. Xo'sh, pokazat vsyo deb bossangiz, mana bu yerdan hamma biletlar qaysi samolyotga chiqadi. Iloji bo'lsa qaysiga 23 kilo masalan, hozir ko'pincha hozir 23 kilo 8 kg qo'lga bo'lsa, shuni qarab ko'rasiz. Biletni bosgan paytingiz hammasini qarab ko'rib, bagajini ko'rib ko'rasiz. Agar sizga ma'qul bo'lsa, kamera olib ketaman desangiz, 8000 yoki 10000 ga ham rozi bo'lib bemalol to'ldirib ketaversangiz bo'ladi. Mana bu 20 kg bagaj ekan. 10000 rublga. Xo'sh, Moskva Toshkent. Xo'sh, bilet do bileta, izmit bileta posli bileta. Bizda familiya imi, buni ko'rsatgan familiya imi ya, shu bunaki oddiy narsalarni terasiz. Emily parolingiz bir marta menimcha teriladi yoki bilet olgan paytingiz serilar faqat bo'ldi. O'shani bosasiz, danilaringizni terib bosganingizdan keyin sizga mana aytib o'tganimdek elektron pochtangizga keladi. Mana bu yerdan o'z o'rningizga kirasiz. Mana bu yerdan bagajni qo'ysangiz, o'zingizni ko'rsangiz, bagaj arzonu, lekin bilet sal qimmatroq, 11000, 12000 rubl. Mana bu bagajni qo'yasiz, 13000 rublga. Siz buniki o'zimizga ko'rsatgan biletni bagajni olib ketishingiz mumkin. O'zimizga nechim qancha degan? Mana 8 kg 30 kg. Hozir bagaj ko'rganingizda ko'tarilibdi. Bu 32 kg bo'libdi. 32 kg bagajni olib ketsangiz bo'ladi. Moskvadan 32 kg ekan. Sankt Peterburgga 23 kg edi. Xo'sh. Xo'sh, mana bu yerdan ko'rganingizda yana men sizga yana xohlagan dunyoni ko'rsataman dedim, borish joyini ko'rsataman dedim. Masalan, Albaniya. Mana shu kun Albaniyani ham qiziqib ko'rdim. Albaniya. Albaniya bo'lsak, Turkiya, Albaniya. Xo'sh. Ko'rganingizda mana qarang. Turana
Gora turani 3000 data bilet narxi biletlarni ko'rsatmadi. Xo'sh. Strana masalan Kukuska 12000 qancha rubl? Tirana degan joyga 3000 qanchadan boshlanar ekan. Xo'sh, Istanbuldan qanchaga 3000 qanchaga? Ujuga 5000 ga ko'rdim. 5000 rublik bilganingizdek siz Albaniya shahriga borib bemalol ko'rib kelsangiz bo'ladi. Lekin o'zimizni o'zbeklarga Albaniyaga viza bezaga bo'lish kerak menimcha. Men eshitgimcha menimcha esimdan chiqib ketdi. Balki bez viza bo'lishi mumkin. Yoki elektron viza bilan bemalol borib aylanib kelsangiz bo'ladi. Keyingi videolarimiz masalan ko'pincha olamanda yuribman. O'zimizga bez pasportsiz qaysi davlatga bez pasport mana bu Rossiyaga o'zimiz bez viza kirib olamiz. Boshqa nechta degan davlatlarga siz ko'rsataman qanaqa bez viza kirish joylarini bez viza borayotgan davlatlarni ko'rsataman. Xo'sh, mana shu yerdan shahar tanlagandan keyin iloji bo'lsa bironta otelda yoki istemesta adin istemestana karta bironta joy tanlaysiz yoki otellarni tanlashingiz mumkin. Otel masalan otel yo'q, Toshkent emas. Xo'sh, o'sha manzilni o'zgartirasiz, otel Albaniya qo'yasiz. Xo'sh, mana bu yerdan chiroyli joylarni ko'rsatyapti. Birinchi joy tanlaysiz. Sima Sverevin dat Ozoriya Babeli. O'sha yerdan ko'rishingiz mumkin, xohlagan kommentariyalarni o'qiysiz. Shuna qilib, Albaniya lekin kemadan xohlasangiz Azerbayjan, mana Kuba. Bemalol Kubaga masalan data, mana data bu Kubaga ko'rsatadi masalan 7300 so'mga mana fevralga 14-chiga. Bemalol Turkiyadan Azerbayjonga o'tsangiz 7800 so'mga bemalol sayohat qilib ketsangiz ham bo'ladi. Xo'sh, xohlasangiz Rossiyaning o'zidan ham Bakuga, Moskvadan Bakuga uchib, Bakudan Turkiyaga uchib, Turkiyadan O'zbekistonga uchib borsangiz ham bo'ladi. Xo'sh, Vibray data mana ko'rganingizdek qoida deyapti, qachon keyin qachon deyapti? 11-chiga. 11-chiga. Vibrat. Yoki zibroz qilib turib 11-chiga yaqin, 12-chi masalan qo'yamiz, vibrat qilamiz. 11-chi 12-chi sloga masalan biletlarni to'p beradi. Moskva, Baku 11000 rublga, Moskvaga 10000 rubl. Xuddi o'zimizga Toshkentga qanday uchsangiz O'zbekistonga bu ham shunaqa narx. Shuna bemalol 10000 ga masalan bagaj qimmatroq ekan. 6000 so'mga bagaj. Bagajni ko'rasiz. Chunki ko'p sayohat qilayotgan odamlar ko'p bagaj olib yurmaydi. Bittagina maydagina so'mkacha bilan ketaveradi yoki rukzakcha bilan ketaveradi. Xo'sh, hammasini tushuntira oldim degan umiddaman. Otellarni ko'rishingiz mumkin profilga aytganingizdek nastroykalar bor. Mana bu yerdan dokumentni bosasiz. Bu dokumentni bosgandan keyin o'zingizning dokumentlaringizni kirgizib qo'ysangiz ham bo'ladi. Agar kerak bo'lsa, kerak bo'lmasa, faqat elektron pochta manakida bilet olguncha o'zingizni pasport danlaringizni, fuqaroligingizni, to'lgan sanalarini, pasport tugatgan moddalarini, muddatini ko'rsatib pasportingizga bilet zakaz qilish boshlaysiz. Karta nomeringizni kirgizib bemalol biletni bagajlarni bo'lakka qo'shishlarini ko'rsatdim. Qanday bagaj qo'shishlarini bagajlarni qo'shib turib bemalol bilet zakaz qilishingiz mumkin. Videomiz foydali bo'ldi deb umidlaman. Videom layk va podpiskani ayamasdan bosing, qasr qusurlarni hamma ko'rsin. Bu juda foydali video, siz qimmat video biletga olayotmaysiz. Xohlagan paytda bilet kirib bemalol olishingiz mumkin. Xohlasangiz O'zbekistondan turib ham olishingiz mumkin. Agar O'zbekistonga arzonroq bo'lsa, O'zbekistondan shunday sotib olishingiz ham mumkin. Xo'sh, sizlar bilan Ma'mur Orzu quruq bo'ldi. Xayr, sog' bo'ling. Keyingi video ko'rishguncha omon bo'ling.